Assalamu alaikum, YouTube dega jasur kanal obunachilar biz kuzatib borayotgan barcha vatandoshlar, mana bugun sizlar uchun o'sha qilayotgan rim ishlarimizni oxiriga yana yetkazdik. Hozir to'liq videoni ko'rsatamiz. Qancha material ketdi va ustaqa qanchadan bo'ladi, hammasi sizlarga ko'rsatib boramiz. Albatta, videoni yoqayotgan bo'lsa, like bosib, kanalda mehmon bo'lganlar, ekranga taskin qismida qizil pachcha tugmasi bor, o'shani bir marta yozib qo'ying va shunda biz kirgizib borayotgan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib oling. Qani videolarni boshladik. Ketdik. Mana uyimizni tashqari qismi hozirdan bitgan holati. Buni oldingi rolikda ko'rsatib o'tdik. Mana bitgan holati shu turshana svetimiz malushni varnishga berilgan hozirdan mana. Ushbu varnishlarning bir paqiri 320 ming so'm hozirda 20 kg-ligi. Devorimiz obshi 79 kvadrat chiqdi. Mana shunchasi. Mana ko'rib turibsiz. Xo'p, bir paqir varnishga ketdi. Va hozir mana derazalarimiz hozirda oppoq kraska qilingan, pastki qismlari blok kraska qilingan mana hozirda. Mana kraskalarni ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Ushbu duval tekizlash uchun bir qator pilchniklar tortildi. Tepasidan pilchniklar tortildi. Bir juda ham boshqacha holat edi, avariyna holat edi, mana chiroyli qilib qo'ydik. Mana ustidan blok kraska bo'ladi. Blok kraskalar narxlari biz 55 ming so'mlik kraskalardan foydalanib, shu yerga o'rtacha 3 banka blok kraska ketdi hozirda. Mana shu holatda mana. Duvorlar tashqari qismi, tepasi plastik, mana eshik, darvozalar. Darvoza hozir 5.5 million so'mga bitibdi mana shu darvoza. Hozir mana shu ko'rib turgan darvozangiz 5.5 million so'mga ham bitdi mana shu darvoza ham. Hozir ichkari qismiga borib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, ichkari qismi bundan oldin uyimizda. Ichkari qismini ko'rib turasiz, juda ham ajoyib holatda bo'lib qoldi mana ichkari qismi, zo'r. Mana oppoq kraskalar, polovoy kraskalar, devorlar holati mana qizil emas, och qizil mana rangda turibdi. Ushbu rangimizni bir paqiri, xo'p, 80 ming so'm ekan hozirda, 20 kg-ligi 80 ming so'm, bu yerga 1.5 paqir ketdi hozirda, mana 1.5 paqir admissioni ketdi. Devorlari shpaklovka qilingan, mana kraskalar bo'lgan, moyaqi yaxshi, vatkuzlari cho'tka qilingan, mana eshik romlari, ikkita eshik qoldi. Bu keyinchalik obrazmerni olib turib, boshqa yangi aqv eshiklar o'rnatishar ekan. Hozir ham eskilarni buzib qo'yishdi. Mana romlarni ko'rsangiz, mana oppoq kraskalar mana. Hop, romlariga Viber kraskalarini ishlatdik. Viber 115, hozirda narxi 75 ming so'm bo'lyapti. 75 ming so'mdan mana Viber kraskalar narxlari. Qanaqa? Hozir ko'rsatamiz mana. Polovoy kraskalarni aytib o'tdik 55 ming so'mlikdan. Xo'p, ushbu uyimizga xo'p, tashqari qismini ko'rasiz va ichkari qismi mana shunday va mana bu tarafdan polovoy qilingan joylari, bu ham o'sha rangda, bu yangi hali qurgani yo'q. Obshi 11 ta kraska ketdi, polovoy kraska. 11 banka polovoy kraska mana shu uyga ketdi. Obshi 11 banka polovoy kraska ketdi mana shu uyimizga. Xo'p. O'rtacha uyiga 3.5 million so'm mablag' ketdi shu holatga kelgungacha. Bundan oldingi holatni ko'rgandingiz. Mana hozirgi holatini qo'yib o'tyapmiz. Albatta, chiroyli holatga kelib qoldi uyimiz. Ichkaridan o'zi ko'rsatamiz, ichkaridan shpaklovka kraska qilingan. Xo'p. Mana ichkari tarafga boryapmiz hozirda. Ha, ichkari uyimizning ichkarisi mana. Malushni biroz qaramagan malushni bo'lgan, malushni sveta kraska qilingan oynalar, tokchalar o'zi katta katta mana ichkaridan ko'rishingiz mumkin. Xo'p, obshi uyimiz hozirda bu uy bilan narigi uy ikkalasi bir kam 100 kvadrat chiqdi, 99 kvadrat chiqdi. Hozirda ushbu uyni narxi shpaklovka narxlarini aytib o'tsak, bir qop shpaklovkamiz 16 ming so'm bo'lyapti hozir. Mega Mix Plus shpaklovkalar narxi 16 ming so'm bo'lyapti hozirda shpaklovkaning narxi. Mana ichkari qismi. Mana chiroyli holatda. Ushbu uyimiz biroz kichkinaroq variantidan, ko'rishingiz mumkin, tepalari hamma yog'i zo'r holatda uy bitdi. Chiroyli chiqdi mana. Zo'r holatda uy bo'ldi mana, ko'rishingiz mumkin. Bu tarafda tandirxona deymiz, endi har qaysi viloyatda boshqacha talaffuz aytiladi. Mana bu hali qurigani yo'q, yangi o'rilgan kraskalari yangi. Uyimizni yon taraflaridan, tepa taraflaridan ko'rishingiz mumkin mana. Chiroyli holatdagi uy.
Mana shunda kimga remont qildirmoqchi bo'lsa, albatta telefon nomerlarini qoldirib o'tib ketamiz. Usta akalarimiz ham mana, Chotsurbek. Arzu Murod. Bittadan like emasdan bosinglar, xizmatlar bo'lsa ishlatamiz. Uyimiz chiroyli holatga kelib qoldi. Xo'p, hozirda shpaklyovka tortish narxi biz o'zimiz akamiz bo'lganim uchun sal arzonroq qildik. 10 ming so'mdan 1 kvadrati, 10 ming so'mdan shpaklyovka usta haqi bo'ldi. 10 ming so'mdan va kraska bankasiga surkashga tagavor bo'lgan 30 ming so'mdan 1 bankasini surkash. Opshi shu uyimiz 3.5 million so'm mustaqil bo'ldi. 3.5 million so'm. 3.5 million so'm mana mustaqil bo'ldi. Opshi shu uyimiz 10 kunda bo'ldi. 10 kun. Buni ham dag'rim oldingmi? Oldim. 10 kunda mana shu uylarimiz bitta mana 3.5 million so'm mustaqil bo'ldi. Mana chiroyli holatga kelib qoldi. Kimki uylarni mana shunaqa chiroyli remont qildirmoqchi bo'lsa, telefon nomerlarini opisaniyada qoldirib o'tamiz. Telefon qilib mana bilishingiz mumkin. Qiziqqanlar bo'lsa mana Shpaklyovka Rodban yana boshqa turdagi materiallar o'zimizda bor. Ancha arzon narxlarda Qora Tepada hozirda sotilyapti. Mana shu rod bilan hozir ozgina ishlatildi xolos, qolgani qoldi. Mana shuni bir qopi, xo'p 20 kilosi 15 ming so'm bo'ladi. Mana plichni kilyamiz. Klei plichni usleni mana KP01. Основной свойства. Xo'p, mana shu kleyimiz 25 ming so'm bo'lyapti, xo'p. Tashqari qismini xo'p, sokol tarafiga, sokol qismiga mashinadan surkaldi 25 ming so'mdan. Xo'p, 9 qop mashinadan ketdi. Opshi 9 qop klev ketdi. Chiroyli qilib mana betonni o'ziga kelib qoldi. Mana chiroyli holatga kelib qoldi. Mana hozir mana shu shpaklyovkamiz. Mana mana shu mega lyuks fasad. Mana shpaklyovkamiz 16 ming so'mdan oldik. Uyga xo'p, o'rtacha 8 ta 18 qop mana shu shpaklyovkadan ketdi bitta uyga. 18 qop mana shu shpaklyovkaning o'zidan ketdi. Mana darvozaxonani ko'rishingiz mumkin. Zo'r holatga kelib qoldi mana darvozaxonalarimiz. Bundan oldingi holatni ko'rsatib o'tib ketamiz. Yana video davomida ko'rishingiz mumkin. Chiroyli uy bo'lib bitdi mana uyimiz. Tashqari qismlarni yana bir marta ko'rsatyapmiz. Nomer 1 bo'ldi mana mahallada nomer 1 uy bo'ldi mana. Chiroyli holatga kelib qoldi. Endi travertin sokol qismini travertin qildirmoqchi edik. Undan ko'ra to'g'ri kraska qilib qo'yaylik deb uydagisi shunaqa deb taklif kiritdi va biz ham xo'p mana kraskalarni qilib chiroyli qilaman. Bu tarafda 3 ta oyna, bu tarafda 3 ta rom. Dedik 3 ta rom. Eshigimizni 5.5 million so'mga yangi o'rnatishdi. Plastik oldim bor edi mana uy chiroyli holatga kelib qoldi mana. Zo'r. Albatta videolarimiz yoqayotgan bo'lsa like bosib bizni qo'llashda davom eting. Kanalimizda mehmon bo'lganlar albatta ekranga pastki qismida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta yozib qo'ying va shunda biz kirgizib borayotgan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib borasizlar. Bizdan yiroqlashmang. Bugungi videorolik ham shu bilan tugadi. Sog'lik salomatlikda ko'rishguncha deb qolamiz.